bu videoni oxirigacha ko'rsanglar, hamma Xitoy mashinasini haydaydigan odamlarga manfaatli bo'ladi deb o'ylayman. Xitoyga keldim tijorat bo'yicha. O'zimni jiyanim shu yerda yashagani uchun sklatlar bor, o'zini kargosi bor, logistik xizmatlari bor. O'shanda men ham foydalanib, O'zbekiston ahliga meni ham qanaqadir hissam tegsin, foydalansin deb o'zimni Toshkentda servisim bo'lgani uchun zapchastni o'zim yetkazib, o'zim qo'yib bermoqchi bo'laman. Kimga shunaqa Xitoy mashinalarida muammo bo'layotgan bo'lsa, zapchastlarni juda qimmat chiqarib berishayotgan bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Mana men hozir bakovoy olgani keldim, o'zimga kerak edi. Hammasi original, yechilgan, mashinadan, butun mashinadan yechilgan. Xullas, nima deydi, Matizdan tortib Lamborghini, Ferrarigacha bor ekan. Tesla, hammasiga bor, hammasi original bakovoylar. Arzon narxlarda kargo ham o'zimni jiyanimniki yetkazib beramiz. Aloqaga chiqing.